assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari va prosadi o'quv markazining o'quvchilari sizlar bilan birgalikda Nasiba sevgining english through reding kitobi asosida olib boriladigan darslarni o'rganishni davom ettiramiz bu galgi mavzumiz the Beating gorillaning o'z ko'kragiga urishi mavzusi avval darsni boshlashdan avval an'anaga muvofiq darsning audio versiyasini eshitishimiz kerak so'ngra esa darsning grammatik hamda tarjima tahlili bilan tanishib chiqamiz The gorilla's chest chest? beating. Why does a gorilla beat its chest? It depends on the gorilla, and on the situation. In some instances, the flamboyant and intimidating gesture may be just what it seems a warning to keep away. When truly aroused, the leader of the gorilla troop rises and drums his chest rapidly, palms open and slightly cupped. Then he explodes into a charge which may or may not be a bluff. Scientists who have been charged at by gorillas report that the animals almost always stop short of violence. Unless the human intruder responds in a hostile manner. Sometimes chest beating is only an expression of relief after the danger has passed, a means of keeping in touch with other gorillas in the troop, or a way of warning other troops away from the feeding area. Some gorillas, especially the young ones, often beat their chests as expressions of high spirits. One thing the gorilla does not do is stage a victory celebration by drumming furiously on his chest after he has just cracked an opponent's spine. That sort of thing happens only in the Gorilla's chest beating. Why does a gorilla beat its chest? It depends on the gorilla and on the situation. In some instances, the flamboyant and intimidating gesture may be just what it seems. Audio in the Matin. ning grammatik tahlili va tarjimasi bilan tanishamiz the chest gorilla chestbeting gorilla garilla chest beting ko'krakka urish ya'ni gorilla o'z ko'krak qafasiga qo'li bilan urishi mavzusi its chest nega ha to'xtang why nima uchun garilla garilla bit urmoq chest ko'ksi nima uchun garilla o'z ko'ksiga uradi bu yerda dasga e'tibor beramiz garilla birlikda bo'lganligi uchun fe'l birlik shaklda das shaklida va so'roq so'roqga bo'lganligi sababli do yordamchi fe'li egadan avvalga chiqarildi garilla hayvonni bildiradi ya'ni insondan boshqa narsani bildirganligi sababli gorellaga muvofiq keluvchi aniqlovchi olmosh ham unga mos ravishda turibdi it shaklida bit gorilla birlikda bo'lsada nega es olmadi sababi du ning es olganligi yetadi it depends on the gorella and on the situation depend on ga bog'liq bo'lmoq Situation holat u garillaga uning holatiga bog'liq ushbu o'rinda e'tibor beraylik nega chiziqcha qo'yilgan shu yerga buni qanday ma'nosi bor bundan maqsad nima degan savol tug'ilishi mumkin avvalo avvalo it e'tibor qaratamiz it uchinchi shaxs birlik kishilik olmoshi bo'lganligi uchun depend fe'li s oldi chunki present simpleda he she it uchinchi shaxs kishilik olmoshlari bilan keluvchi fe'l birlik sonda s qo'shimchasini olishi shart chiziqchaga kelsak o'zbek tilida ayro bo'lakli gaplar deyiladi adashmasam shu kabi gaplar ingliz tilida ifodalanishi ham mumkin ya'ni qanday monitorga diqqat qilamiz masalan deylik men o'qishga bordim bu shunchaki oddiy gap ana endi men yana shuni takrorlab men o'qishga okshke... chiziqcha maktabga chiziqcha bordim desam ok de, men o'qishga ya'ni qayerga borganligimni aniqlashtirib kelyapman ushbu o'rinda chiziqchadan oldingi so'z qanday grammatik xususiyatga ega bo'lsa chiziqchani ichidagi so'z ham xuddi shunday grammatik xususiyatga ega bo'ladi xuddi shuningdek etteend on the gorella bo'lsa chiziqcha on the situation tarzida kelmoqda bunda o'n oldi chiziqchadan keyinga ham o'n olishi kerak bunda gorilla z oldi matnga qaraylik avval z bormi yo'qmi shunisini aniqlashtirib olaylik demak z bor har ikkala tomonda demak gorilla z aniq artikl oldi va situation ham z aniq artikl oldi xuddiki o'qishgada mendan keyin keladigan o'qishga nima maqsadda sabab holi bo'lganligi dek maktabga ham xuddi shu vazifada kelmoqda bu gapda ham xuddi shu ma'no anglashilmoqda ana endi savol garilla nega z oldi endi bu tarafga qaraymiz agar bir ot ingliz tilida birinchi marta ishlatilsa u qayta takror ishlatilganda ze aniq artikl bilan keladi birinchi bor ishlatilganda esa e noaniq artikul bilan kelishi kerak ikkinchi bor takrorlanganligi uchun ze aniq artiklini oldi Situation nega ze oldi desa garillani izohi o'laroq kelganligi uchun garilla qanday grammatik xususiyat bajarsa situation ham xuddi shunday grammatik xususiyat bajaradi va ularning oladigan qo'shimchalari so'zlari bir xildir. keyingi gap In some instance, the flamboyant and intimidating gesture may be just what it seems, a warning to keep away. some bir necha -nice, instance misol namuna flemboint o'ziga tortadigan yaqqol jalb qiluvchi intimidating yurakka qo'rquv soladigan gesture Imo imoishora just shunchaki what narsa sim, bo'lib ko'rinmoq o ogohlantirmoq kepavey uzoqda turmoq ba'zi bir misollarda o'ziga jalb qiluvchi va yurakka qo'rquv soluvchi imo ishora uzoqda turish belgisi sifatida qanday ko'ringan bo'lsa shunday bo'lishi mumkin endi qoidasiga e'tibor qaratamiz In some samga e'tibor qarataylik sam gap o'rtasida kelib o'zidan keyin ko'plik ot kelsa bir nechta deb tarjima qilinadi sam gap o'rtasida kelib o'zidan keyin sanalmaydigan ot kelsa bir oz deb tarjima qilinadi sam har qanday gapda kelib gap avvalida ishlatilsa bazi deb tarjima qilinadi bu yerda n in sam bir nechta işte misollarda bo'ladi sababi u sam gap o'rtasida keldi agar sam instanes bo'lganda edi ba'zi misollar bo'lardi flamboyant intimidating e'tibor qaratamiz intimidate feli -e, aslida -e fel -e bu ing nega ing qo'shimchasini olyapti desa bu hozirgi zamon sifatdoshi va sifatdosh otdan avval kelib uning modifikatori bo'lishi mumkin va fe'l ayinji olib sifatdosh hozirgi zamon sifatdosh shaklida turibdi va bu gezchi so'zining primadifikatori Maybe, bo'lishi mumkin may modal fe'li ehtimollilikni ifodalash uchun keladi ana endi watni qoidasiga to'xtaymiz buni avvalgi darslarda ehtimol aytgandirman balki aytmagandirman har qalay aytishdik foydadan xol emas agar gap avvalida what so'zi kelsa masalan what i need is a notebook deylik agar what gap avvalda kelsa narsa deb tarjima qilinadi y shunday narsa deb tarjima qiladi bunda tarjima bo'layapti. what i need is a notebook bo'lsa menga kerak narsa daftar yoki what i like e, nima deyish mumkin what i like is an ice cream deymiz menga yoqadigan narsa muzqaymoq agar what gapning o'rtasida kelsa nima deb tarjima qiladi masalan aytish mumkin i don't know what what to do men nima qilishni bilmayman yoki okay? i don't know what i say men nima deyishni bilmayman bo'ldi tushunarlia gap o'rtasida hat kelishi nima debsa nima deb e, tarjima qilinishiga sabab bo'lsa vat katta avvalda kelsh bilan narsa deb tarjima qilinadi bu yerda nima sifatida ko'rinsa shu bo'lishi mumkin ya'ni qanday bo'lishi mumkin o'zidan dushmanni uzoq bo'lishini ogohlantirishi ogohlantirish uchun ishlatilishi mumkin yoki yurakka qo'rquv soladigan belgi o'laroq keladi davom etamiz ha yana xuddi shu o'rinda bir narsa yodga keldi Warning'ga e'tibor qarataylik warning ing oldi intimidating ing oldi ikkalasining bir biridan farqi nimada masalan deylik playing buni ikki xil tarjima qilish mumkin agar playing sifatdosh shaklia kelsa o'ynayotgan bo'ladi. o'zbek tiliga tarjimada albatta o'ynayotgan agar playing folishi gerontda ham bor geront bilan kelsa bu o'ynash bo'ladi o'yin o'ynash shaxmat o'ynash shunga o'xshash narsalar o'ynayotgan va o'ynash tarzida tarjima qilib ayirib olish qanday amalga oshiriladi desangiz aytaman sifatdosh otdan oldin kelib otning sifatini bildirish uchun uni aniqlashtirib keladi masalan playingboy playnga -e savol beramiz o'ynayotgan bola deylik aybga bururmaysiz o'zbekchada sal özbikçel, sekinroq yozaman o'ynayotgan bola demak playing bo'yning sifati ya'ni primodifikatoi bu qanday so'rog'iga javob bo'ladi playingga kelsak pling gapning boshiga kelib gapda ega bo'lishi mumkin yoki gap oxiriga kelib ot kesim bo'lishi mumkin hech qachon biron bir otning sifati bo'lmaydi geront vazifasi kelsa buni qanday ayirib olish mumkin masalan aytamiz playing chis can help you nima deish mumkin can help you to be clever deymiz shaxmat o'ynash senga aqlli bo'lishga yordam beradi mana bu yerdagi shaxmat o'ynash degan so'z gapning egasi vazifasiga keldi bu yerda playing che agar men menpla sifatdosh desam cheni ot desam o'ynayotgan shaxmat seni aqlli qilishga yordam beradi bo'lib qoladi agar sifatdosh deb o'ylab tarjima qilsam aslida esa bu geront shaxmatni o'ynash tarzida tarjima qilinadi bu yerda ham xuddi shuningdek warning geront uzoq turishni ogohlantirish uzoq turishdan ogohlantirish intemeditiga kelsak bu sifatdosh yurakka qo'rquv soladigan imo imoishora tushunarlia birida esh birida gan deb tarjima qilindi davom etamiz chest rapidly erooricrmche open and slightly slightly a to'g'ri erosed paydo bo'lmoq tug'ilmoq ladder rahbar troop qo'shin rise ko'tarmoq ko'tarilmoq dram chalmoq chist ko'krak rapidly tez palps kaft open ochiq ochmoq slightly sekin cup hovuchlamoq qachonki qo'shin to'g'ri shakllanganda garilla qo'shin rahbari ko'tariladi va ko'kragini kaftini ochib biroz hovuchlagan holda tez uradi ana endi grammatik qoidasiga to'xtalamiz ventru erozi qaydan kelib qoldi aslida qanday edi buni bilishligingiz uchun bundan avvalgi darslarda tahlil qilingan grammatik qoidaga diqqat qilishingizni so'rab qolaman chunki ana o'sha qismda vendan keyin nima sababdan felning ide olgan shakli ya'ni fe'lu shakli kelishligi ifoda etib berilgan bu yerda yana bir takrorlab o'tirishlikka ehtiyoj sezilmayapti demak davom de, ettiramiz offdan oldin leder bo'lganligi uchun z ishlatildi bu narsalar ko'p bor aytildi raysning s olishining sababi offdan oldingi ot gapning egasi bo'ladi the leder birlikda kelganligi uchun rases bo'ldi drams ham xuddi shunga muvofiq ravishda s olib kelmoqda hi degan narsa ya'ni garilla qo'shinning rahbariga qaratildi repetli ravish va bu ravish gapning oxiria kelib felning holatini bildirib kelmoqda qanday chalishligini va undan keyingi keladigan so'z gapni izohlab kelmoqda slaydli ravish kapit felidan oldin kelmoqda xuddi shu kabi qoidalar bu kabi qoidalarni avvalgi darslarda to'xtovsiz qayta va qayta takrorladik endilikda aytilmagan qoidalarni birgalikda o'tishga harakat qilamiz shunchaki bu yerda yuzaki aytib o'tib ketish mumkin chunki avvalgi darslarda takrorlangan ya'na faqat o'quv markazi o'quvchilariga aytarkan bizga aytmayapti degan o'y bo'lmasin albatta ularga nima aytsam sizlarga ham aytishga harakat qilaman balkim ularga aytgan narsam siz yodimdan ko'tarib qolishi mumkin. Then he explodes into a charge which may or may not be a bluff. Hope then ablovopsongp o'z hissiyotlarini tezda namoyon qilmoq char chamla mey mumkin blav yolg'on Soy, yolg'on bo'lishi mumkin yoki mumkin bo'lmagani hamlaga o'z hissiyotini tezda namoyon etadi bu yerda ham deyarli qoida yo'q mana bu yolg'on so'ziga e'tibor qarataylik demak bu sanalarka noaniq artikl olib kelmoqda shu narsaga diqqat qiling qaysi ot artikl bilan keladi qaysi ot artikl bilan kelmaydi shunisiga diqqat qilish kerak sababi yolg'on degan so'z o'zbek tilida sanalmaydi ingliz tilida mana bu blav bilan keladigan blav bilan ifodalanadigan yolg'on so'zi sanalar ekan demak e artikl noniqat hamma so'zi o'zbek tilida sanalmaydi a echar bo'lyapti ingliz tilida demak sanalar ekan xuddi shu narsalarni inobatga olib qo'yishlik kerak balkim inshoda foydalanib qolarsiz yoki og'zakia gapirishda ham xato qilmasdan bexato ravishda gapirishingiz mumkin science who have been charged havebenharged by garellareport that the animals almost always stop short of violence unless the human intruder responds in a hostile manner agar aybga buyurmaysiz talaffuzim sal g'alati eshitilayotgan bo'lsa tabiiy jihatdan odatda shunday gapiraman science olimlar charge charge endi bu yerda hamlaq qilmoq ma'nosiga kelmoqda report xop nima edi report xabar bermoq almost deyarli always doim stop to'xtatmoq short of violence zarracha zulm unless agarmasa human inson intruder xirapashsha odam responde javob qaytarmoq bitta birikma adovatli yo'sinda garilla tomonidan hamlaga duchor bo'lgan olimlar xabar berishadiki agar xira pashsha odam adovatli yo'sinda javob bermasa hayvonlar odatda deyarli də zarracha zulmni ham to'xtatadi endi grammatik qoidasiga kelsak sient ko'plikda bo'ldi hudan keyin keladigan have sience ko'plikda bo'lganligi uchun have shakli ko'plik sonida turadi, chunki nisbiy olmashishdan oldin keladigan ega egaga undan nisbiy almashishdan keyin keladigan fe'l bog'liq nega charged have been charged present perfect passive bo'ldi sababi olimlar hamla qilmaydi hamla qilinadi garilla tomonidan va bu majuh nisbati ishlatilishiga bay sabab bo'ldi report nega fel ko'plik shaklda keldi sababi science ko'plikda kelmoqda chunki gapning asosiy oti ham albatta science hudan boshlab garillasgacha bo'lgan qism post modifikator o'laroq kelmoqda animals hayvonlar bu yerda always present simple zamoniga ishora tariqasida kelmoqda stop ko'plik shaklida sababi animals ko'plik sonda keldi ale allesdan keyin hamma vaqt present simple kelsin gap hech qachon allesdan in keyin inkor bo'lmaydi responde nega fel es oldi sababi human intruder birlikda keldi endi hoile diqqat qilamiz ingliz tilida shunday so'zlar borki masalan hostile, friendly kabi so'zlar bor o'zi aslida sifatdi ravish hosil qilishlik uchun so'zga shunchaki ly qo'shimchasini qo'shib qo'yishlik kifoya qiladi masalan slow slowli yoki nima deyish mumkin qaysi bor edi hop bad yomon badli ravish shakli ana endi hostal bilan frendlda ravish qanday yasaladi desa bular odatda ani any way anyway, yoki meer birikmasini ichiga joylashadi ravish hosil qilish uchun endi qanday bo'ladi Endi hostile way yoki endi hostile menner yoki bo'lmasa ina friendly way yoki ena friendly menner bo'ladi shuniga hostile friendly kabi so'zlarni ravishga aylantirmoqchi bo'lsak en e birikmasini orasiga joylashtiramiz yoki en mender birikmasini orasiga joylashtiramiz buni alohida tarjima qilish usuli yo'q matn jihatdan sababi mana bu yerdagi mener usul ekan hoaladoat qayera qolib ketdi ha bu yerda ekan mender usul akan hossayl adovat ekan hosal mender nima ekan deb o'tirmang hossayl sifat bo'lsa nega noaniq artikl olyapti degan savollar tug'ilmasin bu shunchaki ravishni yasalish qolipi ana endi bundan buyog'iga grammatik tahlilsiz shunchaki tarjima qilish orqali davom etib ketamiz sometimes chestbetting is only anp expression, expression of relief after the danger has passed A amens of keeping, keeping keeping in touch with other garilas an the troop or a way of, of warning other troops away from the feeding area sometimes bazan chest betting ko'krakka urish expression ifoda relief holi bo'lish denjer havf past o'tmoq of ning vositasi keeping tach bilan aloqada bo'lmoq az boshqa gorilla gorilla trup qo'shin orning ogohlantirish from fromdan uzoqda feeling ya'ni ovqatlanadigan maydon ba'zida ko'krakka urish xavf o'tib ketgandan keyingi yengillik yengi hissi boshqa qo'shindagi e, boshqa gorillalar bilan aloqaga kiritish kirch, vositasi ovqatlanadigan maydondan boshqa gorilla qo'shinlarini chiqarib yuborishdan ogohlanish belgisi bo'lishi mumkin belgisi xolos yoki some gorilla especially the young ones often build the chests as expressions of high spirits. Especially, hossatan xususan ayniqsa yang yosh y ons bu yerda onedan murod garilladir bit urmoq chist ko'krak epesions ifodahh sprid ko'tarinki ruh ba'zi garrillalar xossatan yoshlari o'z ko'kraklarini ko'tarinki ruh ifodasi o'laroq tez tez urishadi one thing the gorilla does not do is stetcha victory celebration by drumming furcy on his chest after he has just cracked an opponent's spine one thing bir narsa uh, gorilla gorrilla doesnotto do. qilmaydi uh, stech stech victori uh, g'oliblik sahnasi uh, garilalar qilmaydigan bir ish raqibining umurtqasini sindirib yuborgandan keyin ko'kragini darg'azab urib g'alabasini nishonlash sahnasidir Tushunmadim. agar e'tibor tushmagan bo'lsak boshini takrorlayman. garrillalar qilmaydigan ish yoki bunday deyishimiz mumkin raqibini umurtqasini yorgandan keyin ko'kragini darg'aza bravishda urish orqali g'alabasini nishonlash garrilla qilmaydigan ishdir. sort of things happens only in the movies. Bu yerda aytiladigan so'z yo'q ekan bu kabi hodisalar faqat kinolardagina sodir bo'ladi shunday qilib bugungi matn tahlili qisqa tahlili va to'liq tarjimasi o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang va videoni xuddi shu kitob asosi dars qiladigan va tanishlaringizga yuborishingizni tavsiya qilib qolgan bo'lardim u siz uchun men uchun va boshqalar uchun foydadan xoli emas albatta ko'rishguncha xayr kelgusi darslarda yana ushbu kitobni o'rganishlikni davom ettiramiz